Assalomu alaykum. Jonli efirda yangi davr informatsion dasturi. Joriy yil Ichki ishlar vazirligi markaziy gospitalining tashkil etilganiga 70 yil to'ldi. Shu munosabat bilan muassasa hududida esdalik monumenti o'rnatildi. Uning ochilish marosimidan Maqsuda Shirinboyeva xabar qiladi. Ichki ishlar vazirligi markaziy gospitali ilk davrda statsionar davolash profilaktika muassasasi sifatida faoliyat yuritib, terapevtik yo'nalishga ixtisoslashtirilgan va 55 o'rindan iborat edi. Muassasa 1998 yilgacha bo'lgan davr mobaynida 220 o'ringa yetkazildi. Hozirgi kunga qadar statsionar davoni takomillashtirish maqsadida markaziy gospitalda zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar bilan ta'minlangan 27 ta tibbiy bo'linmalar faoliyati yo'lga qo'yilib, bir vaqtni o'zida 500 nafar bemorni qabul qila olish imkoniyatiga ega. Vazirlik vakillari va soha xodimlari esdalik monumentni tantanali ravishda ochdi. Monumentda ikkita qo'l tasvirlangan bo'lib, u o'ziga xos ramziy ma'noga ega. Bu ikki qo'l, biri jasur, mart ichki ishlar xodimining qo'li bo'lsa, ikkinchisi mehribon, g'amxo'r shifokorlarning qo'li hisoblanadi. Va u shifokor bilan birgalikda ichki ishlar organlari xodimi salomatligimizni saqlashga xizmat qilib kelmoqdalar. Marosimda sohada erishilgan yutuqlar e'tirof etildi. Markaziy gospital hozirgi kunda ichki ishlar tizimida ko'p tarmoqli jarrohlik amaliyotlarini o'tkazib kelayotgan yagona tibbiy muassasa hisoblanadi. Hozirgi kunda muassasamizda turli xildagi zamonaviy yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlari bajarib kelinadi. Shu jumladan qon tomir jarrohligi, neyroxirurgiya, yuqori texnologik travmatologik, qorin bo'shlig'idagi laparoskopik, torakoskopik jarrohlik amaliyotlari hozirgi kunda amalga oshirib kelinmoqda. Aytish mumkinki, bugun ichki ishlar organlari tibbiyot xodimlarining samarali faoliyati natijasida soha vakillari vatan osoyishtaligi yo'lida sog'-salomat xizmat qilmoqda. Maqsuda Shirinboyeva, Asror Ibrohimov, Yoshlar.